Assalomu alaykum, obunachilarim. Men ikkinchi videoyimni ham chiqaryapman. Ikkinchi videoyimda biz hozir bir o'yinni tortib o'ynab ko'rmoqchiman. U o'yinni nomini bilmayman-ku, hozir tortib o'ynab ko'ramiz, obunachilarim. Mana agar sizlar ham menga o'xshab bitta telefonda o'ynab video qo'ymoqchi bo'lsangiz, mana bu nomi nima deya, X-Recorderni tortib xohlagan o'yiningizni o'ynashingiz mumkin bo'ladi, obunachilarim. Hozir biz undan Lite o'ynaymiz-kan. Lite'ni tortib X-Recorderga qo'shib yuboribman. Xo'p, Lite deb yozamiz. Lite yo'q, obunachilarim, to'g'rirog'i erkakmiz-ku, futbol tortib qo'ya qolamizda endi. Mayli, ustanoviyat futbol tortilarsin, gollarni uraman. Men uncha futbolga qiziqmayman-ku, lekin oramizda futbol o'ynaydigan odamlar bo'lsa, xafa bo'lib qolmasin deb mayli futbol o'ynayman. Obunachilarim, tiq-tiq etib shunday podpisatsiyani bosib qo'ysanglar, sizlardan hech balo ketmaydi. Men shuncha gapirib o'ynayapman, hamma narsalarni to'g'rilayapman. Hozir obunachilarim tiq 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 etib podpisatsiyani shatta shatta bossanglar, obunachilarim, sizlardan hech nima ketmaydi. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Mana 2026 futbolmi? Mana shu futbolni tortayotgandim men mana. Mana EA Sport FCB Team More bir bora degan o'yin ekan. 52 54 56 57 58 61 62 64 65 68 70 72 73 75.